Shunday qilib xullas bu fitna hech qanday natijasiz bir zarar bo'ldi quruq. Zayd fitnasi, ya'ni inqilob bu kishini hech qanday foydasiz yakunlandi. O'zlari shahid bo'ldilar. Kishini ahli oilasi, boshqa farzandlari parokanda bo'lib, oxir Xurosonlarga, o'sha yerlarga borib ketib yashab yurishga majbur bo'ldilar. Bu ham ajab emas. O'sha yerga Xurosonga ular ketishligini Alloh taqdir qilishligi, chunki ular orqali biz tomonlarga din ketdi. Shu Umaviylarning surgunimi, endi surgun desak, ularning bosimimi, asosan shu sabab bo'ldi ahli baytchilar biz tomonlarga ko'chib ketishligiga. Bu ham Allohning bir hikmati ekan deyapmiz. O'sha yerlarda mana qancha odamlar biz tomonlarda dindor bo'lib qoldi shundan. Va endi mana Ibn Kasir rahimahulloh aytganlar, biz uni fitan darslarida aytdik. Ibn Kasir rahimahulloh aytganlar Al-Bidaya va Nihoya kitobida Mahdi mashriqdan chiqadi. Aynan shu biz tomonlardan, Xuroson o'lkalaridan, o'sha yerlardan chiqadi deyilgan. Mavron Nahr o'lkalaridan chiqishligi, asli kelib chiqishligi o'sha yerlardan bo'lishligi aytilgan. Ajab emaski demoqchiman, Alloh taolo o'sha Mahdiyni mana shu Saudiya o'lkalarida qolsa, u hech qachon u yerlardan Mahdiy chiqishligiga bular yo'l qo'ymaydi. Tinimsiz izlashadi o'sha ahli baytdan. Ular hammasini ko'z ostiga olib qo'yib, nima tekshirib yurib, kim nima qilyapti, qanaqa ulg'ayapti, qanaqa siymodagi odam, hammasini ularda istixboroti kuzatib yuradi. Ya'ni Saudiya o'lkalarida-da. Ajab emaski, shu uchun ham Alloh o'sha yerlardan, shu bularni mana Saudiya, arablar, boshqalarni umuman nazariga kelmaydigan joylardan, ularni qo'li yetmaydigan joylardan, shu uzoqroqlardan unut bo'lib ketgan joylardan chiqishini xohlagani uchun Mahdiyni Ahl Baytni bir toifasini o'sha yerga olib borib tashlagan Alloh taolo. O'sha yerlardan chiqadi endi ular. Alloh alam, endi shunaqa deyilgan. Ibn Kasir rahimahulloh shunaqa deganlar. Ya'ni o'sha Xuroson, Mavron Nahr o'lkalaridan asl tug'ilib kelishligi o'sha yerdan bo'ladi, Mahdiyni ya'ni. Alloh berkitgan xullas o'sha yerga olib borib Ahl Bayt bilan demoqchiman. Xuddiki mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni yahudlarni ko'zidan uzoqlashtirish uchun Alloh Makka da berkitdi-ku, Ibrohim alayhisalom zurriyotidan. Yahudlar timay payg'ambar o'ldirardi. Iso alayhisalomni ham o'ldirmoqchi bo'lishdi, mana qochib ketdilar. Agar Rasululloh ham boshqa payg'ambarlar singari Shomda tug'ilib o'lsalar, bir ozor berishi, bir narsa qilishi tayin edi yahudiylar. Hasad qilib. Shuning uchun Alloh u kishini Makka ga berkitdi, qarang, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni. 1,5 ming yil odamlar o'yladiki, hattoki bo'ldi, Ismoilning zurriyatidan payg'ambar chiqmaydi deb o'yladi. 1,5 ming yillar Ismoil alayhisalomdan keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'sha berkinib, nasldan naslga o'tib keldilar. Oxir hech qanaqa payg'ambar chiqmagan sahrodan, Makkadan chiqib keldilar. Ana shunga o'xshash Alloh taolo ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning zurriyotidan mana shu Mahdiyni nimaga berkitgan, Xuroson tomonlarga.